Milliy shou omad tilaymiz. Sherzod Chesney aka zo'r, hammani hammasi haqqoniy ekan. Mana Malibuni yutib haydab ketyapmiz mana. Hammaga omad tilaymiz, zo'r. Assalomu alaykum Milliy shou obunachilari. Mana biz 20-tur Milliy shouda bitta bir dona bilet olib Malibu yetib turibmiz. Biz Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on tumanidan tashrif buyurdik. Ochiratimiz kelgan ekan, Sherzod aka telefon qildilar. Mana Toshkentga kelib olib ketyapmiz. Bizga главный sovrin Malibu chiqqan ekan, shuni dadamga sovg'a qilmoqchi bo'lib turibmiz. Rahmat. Har kimni ham orzusiga yetqarsin, otasiga, onasiga mashina sovg'a qilish. Mana tex pasporti mashina nomimizga o'tganligi haqidagi guvohnomasi. Biz buni dadamga sovg'a qilyapmiz. Har qanday o'g'ilga ham nasib qilsin. Otasi tirikligida, onasi tirikligida mashina sovg'a qilish. Bizga nasib qilgan ekan shu kun, mana bugun topshiryapmiz. Rahmat hammaga. Ha, hammaga nasib qilsin shunaqa milliy shouga o'yin o'ynash. Biletlar chiqmaganlar xafa bo'lmasin. Hammaga ham nasib qilsin. Shunday farzandida chiqib otasiga sovg'a qilish nasib qilsin. Milliy shouga o'ynanglar, ishoninglar, haqiqat ekan. Mana Malibu 2 yutdik, oldik, berdi, hammasi rost ekan. 20-turda yutmaganlar rozi bo'lasizlar. Bundan keyingi o'yinlarda har doim qatnashib boringlar. Главный sovrinlarni yutish nasib qilsin. Biz endi bundan buyog'iga yana o'ynashni maqsad qilib qo'yibmiz. Yana главный sovrinlarni yutish hammaga nasib qilsin. Milliy shou zo'r, hamma o'ynasin. Milliy shouga omad.